O'lganlarni bitta iltijosi bor ekan: "Ey Allohim, bir daqiqa bo'lsa ham tiriltirib qo'y", derkan. Olloh aytar ekan: "Nimaga?" "Hech bo'lmaganda mana shu narsalar haqiqat ekanligini yaqinlarimga aytib qo'yay", desa, Alloh taolo: "San xotirjam bo'l, man ularga aytib qo'yganman, ularga bitta kattagina kitob tushirib, hammasini bayon etganman, ular bu narsalarni eshitgan, bilgan", derkan. Haqiqatda bilyapmiz, eshitganmiz, lekin amalimiz kam. Haqiqatda Alloh taoloni yakka yagona deb kalima keltirganmiz, lekin amallarimiz bunga xilof, azizlar. Hali ham qabristonlarga borib topinyapmiz, chekkasida aylanyapmiz, qabristonlarga borib qo'ylar so'yyapmiz. Bu shirkku bu. Hali ham borib daraxtlarga iplar bog'layapmiz. Farzand bo'lmasa, hali ham borib kimlargadir borib.